Ketyapsan? Bugun eng yaqin dugonam to'yi. Bormaysan. Dadamdan so'raganman. E, shim kiyib olganmisan? Bor yech. Uzunroq narsa kiyib chiq. Xo'p. Tushunmadim. Nima sochingni yoyib olding? Bor yig'ib chiq. Ya, makiyaj qilibsiz a? Ha? Rosa yarashibdi. Rahmat. Tez artib chiqing. Guli, kimman bu? Sarvino. Yo, bu emas. Bu kim? Bilmadim. Qara lekin. O'zicha. Mana qaro, battar. Bu nima qilganinglar o'qituvchim-ku? Nima qilibdi? O'g'il bola baribir. Kech qolayotgandimda kremlab ber. Ha. Ha. Meni ko'ylagimni ham yuvib qo'yasiz a? Nima qilyapsan? Patinga kremlab kir yuvyapman. Ikkalasini ham yig'ishtir. Menga choy tayyorla. Mana qara. O'sha dugonang sevinchi bitta bola bilan ko'rdim. Men nima qilay? Dugonang yuribdim demay, sen ham yuribsan kim bilandir. Men hech kim bilan yurganim yo'q. Qara lekin bilib qo'shaman. Bo'ldi yetar, jonimga tegdinglar. Kichkinaligimdan beri shu maktabda o'g'il bolasini doshlarim urganinglar yetadi. O'qishga ham topshira olmadim. Desam urushmasmikan? Kim bilan gaplashyapsan? Ukalar menga qaranglar, men o'ylab ko'rdim. O'zi bittagina singlimiz bo'lsa, uni sal ko'ngliga qarashimiz kerak. Bunda erkinlik berishimiz kerak. Ha, to'g'ri, lekin javob oshirib yubordik. E? Mana qara, kim telefon qilyapti? Akbar sercha dedim, ha? O'g'lim, bozor qilib kelinglar, sovchilar kelayotgan ekan. Kimga? Ha, menga bo'lmaydi-yu, singillaringga-da. Ke, unga ne keladi sovchi? Ha, uylantirmaymiz u, keladi-da sovchi. Voy, yaxshimisiz? Rahmat. Kelishdi. Veligiz tuzaladimi o'zi? Anaqa sovchi bola sizlar bilan gaplashgani kelibdi. Nima? Qani? जानम देख लो मिट गई दूरियां मैं Keyin qilaman. Xo'sh, singlimiz bilan qanaqa tanishgansiz? Shu bir ikki marta telefonda gaplash Ha? moqchi bo'lganmiz, lekin gaplasholmaganmiz. Yaxshi. Xo'p, keyinchi. A undan keyin bir ikki marta ko'rish Ha? moqchi ham bo'lganmiz, lekin ko'risha olmaganmiz-da. Men ham gapiray, men ham gapiray, akaman-ku. Gapir. Xo'sh. Sochingizni qayerda oldirasiz? Qovun. Bu yoqqa yuringchi. O'zi nima ish qilasiz? IT bo'yicha mutaxassisman. 8 ta tilni bilaman. Qo'limda 500 ta odam ishlaydi. Biznesmenman. Ha, bo'ladi. Ey, menga qara. IT deganim yangi chiqqan shokoladmidi? Voy, aka, odam sharmanda qilasiz. Patinga krem-ku. U ishlar bo'laveradi. Voy aka, o'zingiz bosing, qo'ying, bering menga. Sen aralashma, bor nariyoqqa. Oldinlari uylanmoqchi bo'lganlarga o'tin yordirib ko'rishardi. Qani? Hunaringizni bitta ko'raylik.